Pora berish va pora olish ham jinoyat sanaladi. Buni barcha fuqarolar yaxshi bilishadi. Ammo shunday bo'lsa-da, qilmishini berkitish uchun mansabdorlarga pul taklif qilayotganlar ham, uni hal qilish evaziga katta miqdorda pora talab qilayotganlar ham yo'q emas. Jumladan Navoiy viloyatida giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullangani uchun jinoiy javobgarlikka tortilayotgan shaxsga ishni pul evaziga yengillashtirib berishni va'da qilgan ayol qo'lga olindi. U xizmat haqini 100 millionga baholagan. Navbatdagi lavhada bu haqda batafsil so'z yuritiladi. Janjal ko'tarayotgan ayolning qo'lidagi pullar tergov ishini yengillashtirib, tanishini ozodlikka chiqarib berish evaziga talab qilingan 100 milliondan bir qismi. Tergov hujjatlarida keltirilishicha holat quyidagicha: Samarqandlik 51 yoshli fuqaro giyohvandlik moddasi savdosi bilan shug'ullanganligi aniqlanib, tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilayotgan bir paytda tanishi bo'lgan gumonlanuvchi ayolga dardini aytadi. Ayol esa holatdan foydalanib qolishni o'yladi va fuqaroga tanishlari orqali uni ozodlikka chiqarishini, tergov ishini yengillashtirishini va'da qiladi. Xizmat narxini 100 millionga baholaydi. Oldindan 10 million so'm, keyin qolganini olib kelishini tushuntiradi. Gumondor fuqaro aytilgan pulni olib keladi. Bir necha kundan keyin esa unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilganligidan xabar topadi. Ayol esa uni turli yana asossiz gaplar bilan aldab, yana 10 million olib kelsa, jazosini yengillashtirib berishini, aks holda uzoq muddatga qamalib ketishini aytib qo'rqitadi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyat bo'yicha bo'lim xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida aynan mazkur firibgarlik hamda korrupsion holatning oldi olindi. Holatni ham shu korrupsion holatda bu yerda tergov organlarini hech qanday o'sha manfaat yo'qligi, ayb yo'qligi jarayonda o'z aksini topdi. Har qanday jinoyatga jazo muqarrar. So'nggi qarorni sud hal qiladi.